Assalamu aleyküm. Yağmur sepelep durdu. Yağmur mevsimi, her gün yağmur yağmıyor. Öz vakti de yağadı. Lekin mevsimi bulmayan bir mesele var. Bu til meselesi. Onu bugün faydalanıp ertege toxtab qolmaydı. Daimi ravishda ajdodlarimiz faydalangan, avlodlar faydalanadi. Ana shunday tarzda ketadi. Shunday ekan til meselesi mevsimi mavzu emas ve til haqida gapirish, sözler, til haqida şiirlerini okuyish, sizga yetkazish bizni tilshunos, adabiyotshunos, aniqroq filolog sifatidagi burchimiz, vazifamiz. Hozir e'tiboringizga O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davronning aynan tilga baxshida bo'lgan bir she'rini havola etish ilinjidaman. Xurshid Davron, ona tilim. O'z tilini unutgan xalqning bog'larida o'sgan gullarni chirmab olar zaharli ilon. O'z tilini unutgan xalqning osmonida porlamas quyosh, nur o'rnida to'kiladi tosh. O'z tilini unutgan xalqning uyqusida aslo aram yo'q, tegib turar kuragiga o'q. O'z tilini unutgan xalqning mozorida ajdodlar qabri uzra qo'yar bolalar tikan. Kelib ketdi necha dunyolar, kuldi hayot, yig'ladi o'lim. Sen deb qurbon bo'ldi bobolar, ular ketdi, sen qolding tilim. Belanchaging uzra qoshg'ari kuylab o'tdi qadim davoni va navqiron yaproqlaringa dil qonunini berdi Navoiy. Samarqanddan Bobur ketarkan dilda bug'ib hasrat sasini olib ketdi ona yurtidan o'zbek tili birgina seni. Mashrabmas sen osilding dorga. Nodiramas sen san so'yirgan. Hoziqningmas sening ey tilim boshing ayri ko'zing o'yilgan. Ammo dushman o'ldirgan botir tirilgandan yana qasosga. Mangu borsan va mangu qodir to'ldirmoqqa yerni ovozga. Vatan uchun baxsh etib jonni kechib olov kirib daryoga. Farzandaring to'kkan har qonni shimirding sen o'xshab giyohga. Ona tilim omon bo'l mangu. Sen borsang-ku men ham o'lmayman. Tildan qolsam seni oybekday, men ko'zlarim bilan so'ylayman.